Hazır Facebook ictimai tarmoqdagi dostlardan iltimos qilardik. Kimlar kuzatib borayotgan bo'lsa, iltimos videoni imkon darajasida rahbariyatlarga yetkazib boringlar. Yo'ldagi ahvollar, vaziyatlar bo'yicha birozgina to'xtalib o'tishni xohladim. O'zbekiston Respublikasi fuqarosi sifatida, mana biz ham haydovchi sifatida yo'llardagi holat, biz ham soliq to'lovchi hisoblanamiz. Hamda iste'molchi hisoblanamiz. Demak, biz iste'mol qilayotgan yo'llar mana bu dabdalasi chiqyapti. Bizda soliqlarimiz qayerga ketyapti? Kunlik qancha gaz, benzin qo'yapmiz? Masalan, mashina sotib olsak, unda qancha yo'l fondiga o'tadi? Nima uchun oddiygina misolda yo'llardagi yamalarda yamash yo'q. Mayli, hozir endi qish nimasida, mavsumida yo'llarda to'liq asfalt qilish qiyindir. Lekin baraka topkurlar chiqib asfalt o'sha yamkalarni yamashda iloj bor-ku. Sifatini joyiga qo'ydirish. Hurmatli Zoyat Toyib, faqat PR'da emas, amalda ham bajarib qo'yishimizni iltimos qilardik. Ham talab bu. Chunki sizga davlatimiz rahbari Bekirga viloyat hokimi deb unvon bermagan. Faqat PR qilish uchun emas. To'g'ri, Erkinjon Turdiyev PR qilishi mumkin, lekin u kishi bajartirib ham qo'yadi joyiga. Sizdan ham shuni talab qilardik, lekin qarg'ishda zo'rini olyapsizlar, dangala deyapman. Bunaqa qarg'ishda astag'firlar deyveringlar. Yo'lda nechta mashinalar qolib ketyapti. Mana shu masalada hurmatli blogerlarimiz, jurnalistlarimiz, o'sha Facebook ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilar marhamat qilib o'sha Toshkent viloyat hokimi hamda Sirdaryo viloyat hokimiga bizdan mana shu haydovchi butun O'zbekiston haydovchilaridan alangalik salom yetkazinglar. O'zi ham qarg'ishdan ko'milib ketgan bo'lsa kerak ular. Shu qarg'ish olmay desalaring, hurmatli hokimlar, marhamat qilib qo'l ostidagi xodimlaringizni qattiqroq oling. Agar tillari qisiq bo'lmasa, tillari qisiq bo'lsa, xudo urgani ana shu bo'ladi. Hozir men yo'lda kelyapman. Chinozda turpoqni olib ko'mib chiqyapti. Barakalar, o'zi suv sharlab yog'ir yog'ib yotgan bo'lsa qor aralash. Nimani hisobiga bu? Tushunamiz endi, yog'ingarchilik bu yo'lda borgan sayin dabdalasini chiqaraveradi. Tushunamiz uni. Lekin sifatli yo'l qilinsa hech qachon na yomg'ir, na qor unga rahna sololmaydi. Demak, o'sha qilingan yo'llari sifatsiz ekan, ahvol mana shunday bo'laveradi. Yo'llarni qaranglar, qanchalik dabdala. Buni butun haydovchilar tasdiqlasa kerak. Rasmiy munosabat kutib qolamiz barchalaridan. Menimcha bunaqa rasmiy munosabat berishga beti ham bo'lmasa kerak. Sababi yo'llar haqiqatan ham dabdala. Iltimos endi o'sha bilamiz endi yo'lchilarga uncha odamni kuchi yetmaydi, balki Zoyat Toyibni ham Sirdaryo viloyat hokimini ham kuchi yetmas. Endi ulardan qandaydir tili qisiq joyi bormi aytganini qilmaydigan bir paytlar bir hokim bo'lardi. Shaxsan o'zim ham o'sha yig'ilishlarda qatnashganman, turg'izib qo'yardi. Mana onam tinch yotsin, baraka topkur deb yo'lchilarni olib borib olib kelardi. Sen yiysan, sen rasvo qilasan, mani onamni so'kishadi deb. O'shani shu viloyat hokimimida deyman. Mana yo'lda dabdalasi chiqaraverdi yo'lni boshlig'ini. Mana shu masalada haqiqatan ham to'g'ri aytgan ekan. Endi mana yo'llarni ko'ring, hozir mana Toshkentga kirishni qarang ahvolni. Mana yo'l sizlarga. Bu qanaqa yo'l bilmadim endi. O'zbekistonda millionlab avtomashina haydovchilari soliqlari, o'sha gazdan, benzindan tushayotgan soliqlari, undan narx tursin, mana shu qancha oldi berdi, mana shu sotishda sotuvda bo'layotgan avtomashinalarda nimasini soliqini o'zi, mana shu yo'l fondiga ketayotgan pulning o'ziga rasmi necha metrlik yo'l qilib yuborsa bo'ladi. Hammaga rahmat. Viloyat, ikkita viloyat hokimiga yetkazib qo'yasizlar degan umiddaman. Bizda doimiy kuzatib boruvchilarimiz bor o'zi.
Jo'g'ligi kuzatganda ham dahshat kuzatadiganlarimiz. Quyonchalarni rasmini qo'yib yuboradiganlar. O'sha o'shalarga iltimos qilardik, yetkazib qo'yinglar, matbuot kotiblari. PR qilishga ustozlar o'zlar. Shu masalani yetkazinglar, iltimos. Rahmat, amin.